Akasi bor, sevgan qizing. Nargiz, va Nargiz. Chiq, ko'chaga gapim bor senda. Siz qaytgan bor uyda keting. Kim gapirdi hozir? E, jo'ra, qonga qon, jonga jon. Hozir akasini boplaymiz. Ketdik. Assalomu alaykum. Alaykum salom. To'xtang, to'xtang, aka, hozir sizga bitta zo'r narsa ko'rsataman. Bahorda yomg'ir sochilib, qara ketibsan ochilib, sani ko'ra olmaganlar doim yurardi. Nimaga chaqiraverasiz har kuni? Sevaman-ku seni. Akam ko'rib qoldilar. Ha, bu rosa qiziq bo'ldi. Akang bizni ushlab oldi. Vazir qochdik oldidan. Shu akang ham yomon aqlim borib tur, hozir gaplashyapman. Akang ham bor, juda asabiy. Bo Akajon, kechiring, boshqa singlingizga gapirmayman. Ey, yana bir bor seni singlimni oldida ko'ramanki, bilasanmi seni qanday qilib o'ldiraman?